birodarlar dindan uzoq yurgan birodarlarimiz bilan, qarindoshlarimiz bilan, ulfatlarimiz bilan muomala qilayotganda hushyor bo'lishimiz kerak. Aroq ichar ehtimol, zino qilar, qimor o'ynar. Ammo mana shu odam bilan ham chiroyli muomalangizda, go'zal islomiy xulqingizda turadigan bo'lsangiz, uni qalbi yo'l ochiladi. Uni qalbiga yo'l ochiladi. Obid fosiqni ko'rganda xomrayib qaraydi. Olim fosiqni ko'rganda tabassum qilib qo'yadi. Obid faqat ibodat qiladi, ilmdan bexabar. Da'vat qiymatidan bexabar. Fosiqni xomrayib o'tib ketadi. Endi olimchi shunga bir tabassum bilan muomala qilib qo'yay, yaxshi muomala qilib qo'y, shoyat bir kuni bo'lib qolar. Mana shu chiroyli muomala sabablik, go'zal xulq sabablik islomga kelgan ayrim odamlarni, tavbaga qaytgan ayrim odamlarni qissalari. Raqqosa qissasi. Musulmon yurtdan raqqosa. Tavbaga qaytdi. Tavbaga qaytishlik sababini so'rashganda aytdiki, "Mendan avvalroq tavbaga qaytgan dugonalarimni ziyoratiga keldim. Ularning majlis yig'inida o'tirdim. Ularning majlisini mendan majlisimi afzalligini ko'rdim, majlisimdan." Orasida rostgo'ylik, mehr-oqibat, nasihat, saodat bor edi. Ammo meni majlisimda shey. Nima bo'lardi aktrisalarning ichida? Soxta. Albatta o'zini baxtli qilib ko'rsatish kerak. Ichida to'ng'iz o'layotgan bo'lsa ham mana shu ijiyib turish kerak. Riyo, xo'ja ko'rsin, yolg'on, ta'na, malomat. Mana shu majlisdagi kayfiyat u ayolni tavbaga qaytishiga sabab bo'ldi. Yana bitta sabab shuki, mana shu majlisdagi solih ayollar buni o'zidan nari qilishmadi. Ma'qulmi? O'zidan nari qilmadi, tuzaldi. Agar nari qilganda tuzalarmidi? Tuzalmasdi. Shuning uchun modomiki bizga dushmanlik qilmayaptimi o'sha dindan uzoq yurgan birodarimiz, oshnamiz, ulfatimiz. U bilan chiroyli muomalada bo'lishimiz shart. Toki bizni xulqimiz tufayli islomga o'tib qolsin, yurib qolsin. Mana 1913 yılda tug'ilib, 2012 yılda o'lgan ekan, fransiyalik yozuvchi, filosof, siyosiy arbob. 99 yilda o'lgan ekan. Shu odamning islomga kirishi tarixi bor. Roje Garo degan odam ekan. Fransuz yozuvchisi, filosof, siyosiy arbob. Islomni qabul qildi, qisqacha xulosa shuki, 2-chi jahon urushida asir tushdi. Uni qatl qilish haqida hukm chiqdi. Bir musulmon yigitni qo'liga topshirishdi, olib chiqib uni otib yuborishdi. Haliga musulmon yigit olib chiqib turib, unga aytdiki, "Meni dinim asrni qatl qilishlikni man qiladi, qochib ket" deb qo'yib yubordi. Qarang, mana shu Roje Garodi aytadiki, mana shu holat islom bilan birinchi marta tanishishim edi. Undan avval islom haqida hech narsa bilmas edi. Mana shu holat menga universitet o'rgatmagan ko'p narsani o'rgatdi. Shu vaqtda o'z islomni qabul qilmadim. Uzoq yillar o'tdi deydi. 40 yil o'tdi. Uni mana shu gapi, ana shu qilgan muomalasi uni o'ylantirdi. 1982 yilda 69 yoshga kirganda islomni qabul qildi. Bir musulmonni qilgan muomalasi, unga ko'rsatgan xulqi islomiga sabab bo'ldi. Germaniyalik bir kishi haj qilgani keldi. Shayx Muhammad Rotim Nabusi shu darsni keltiradi. Nemis odam islomga keldi. Islomini sababini so'rashganda aytdiki, "Meni uyimda deydi, o'sha bir musulmon yigit yasharadi, talib, student. Bo'ladi hali til o'rganish programmasi bo'yicha o'sha g'ayridinli oilasida yashaydi student til o'rganishligi uchun. Bu nemis kishini juda ham bir chiroyli qizi bor edi. Hali musulmonligiga umuman qaramas edi u qizga. Ro'parasiga esa teskari qaraydi, xullas bir joyda o'tirmaydi. Endi u yurtlarda u balog'atga yetib qolgan yigit qizlarni bir-biri bilan muomala qilishi, boshqa ishlar oddiy holat. Ammo bu yigitni tutgan mavqifi, ko'rsatgan xulqi haligi odamga ta'sir qildi. "Sen odam bolasimisan?" deb vardi oxiri. Keyinchalik islomiga sabab bo'ldi. Shuning uchun birodarlar, da'vat gapirib qilinadigan da'vat bor, indamay turib qilinadigan da'vat bor. Gapirib da'vat qilishlik hammamizning qo'limizdan kelmaydi. To'g'rimi? Zo'r masala bo'ldi bugun deydi. Nima bo'ldi desa ayta olmaydi. Endi tushunarli endi, hammani qo'lidan kelmaydi bu narsa. Ammo birodar, indamay turib da'vat qilish qo'lingizdan keladi. Ma'qulmi? Chunki go'zal xulq musulmon odamni eng zo'r da'vat qiladigan asbobi bo'ladi. Agar biz chiroyli xulqimizda tursak, islomiy xulqimizda turadigan bo'lsak, bizni indamay turishligimiz o'zi nima bo'lar ekan? Da'vat bo'lar ekan.
Birodarlar. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta, obuna bo'lishni unutmang.